bu aman aman aman. Na na hey bu aman aman aman. Na na bu aman aman aman. Hurmatli teletomoshabinlar, barcha barchangizga yana bir bora xayrli kun tilaymiz va biz yaxshi kayfiyatda davom etamiz. Bugungi sana Parizada qon. Bugungi sana 14-dekabr, payshanba. Yashang, yashang. Shuni bilmay turdim, qaysi kun edi? Siz endi ko'p joyda ishlaysiz-da, ishingizdan chiqib ketadi. Yashang, mana eslatib turadigan shunday qadrdonlar borligi qanday yaxshi. O'zi qadrdonlar, yaxshi insonlar yoningda ko'p bo'lsa, hayotga mehring, muhabbating, yashashga bo'lgan zavqu shavqing oshaveradi. Men hozir katta hurmat bilan ana shunday qadrdonlardan, ana shunday biz uchun aziz bo'lgan ijodkorlardan, hayot sevar insonni davramizga taklif qilmoqchiman. Siz ularni yaxshi taniysiz, hurmat qilasiz. Demak, hammamiz uchun qadrli bo'lgan ijodkor, go'zal va betakror aktrisamiz, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Rano xonim Zokirova. Marhamat. Aman aman, bu aman aman aman. Oh oh, bu aman aman. Rano opa, hoş gelipsiz. Sizni studiyamizda ko'rib juda ham quvondik. Bo'linglar. Opa jonim, ko'rib turganimdan nihoyatda baxtiyorman. Rahmat, xayrli tong. Mana shu kayfiyat hammamizni, shu qatori bizni kuzatib o'tirgan xalqimizni, muxlislarimizni, teletomoshabinlarni tark etmasin. Omonmisizlar? Rahmat. Omon, omonga gap yo'q ko'z tegmasin. Har tong shu dastur kuzataman. Kayfiyatim ko'tariladi, uyqularim qochadi. Shu bitta qahvadan boshlayman, chunki kichkinalar maktabga boramanda. Birinchi o'rinda sizlarni kanalingizga qo'yib yuboraman, yangiliklardan eshitaman, san'atkorlarni chiqishidan kuzataman va hokazo. Shunday ekan, ko'z tegmasin. Rahmat. Ko'nglimiz ham yaqin ekanda, Parizoda qarang. Yashilmiz. Ha, albatta. Yashilmiz kerak. Yangi yil yaqinlashmoqda. To'ppa to'g'ri. Akamlar yaxshimi? Bolalar yaxshimi? Rahmat, rahmat. Nevaralar muborak bo'lsin, umri bilan bergan bo'lsin. Rahmat, Parizoda xon. Tabriklaymiz. Nabiraga vaqt ajrata olmaysizmi? Shu ko'pincha ertalab ko'raman bolajonimni va kech kuni syomkadan keyin kelganda biroz barimga bosaman, ushlayman, u yig'lashni boshlagandan keyin o'zi borgilay, buvijoning juda ham charchaganlar, mana deb topshiraman va hammaga xayrli tun deb chiqib ketaman. Chunki ismini nima deb qo'ydingiz? Ismini Farruxbek. Farruxjon, sog' bo'lsinlar. Farruh Zumradni qutqar dedi-yu filmda. Farruxni xudo xolasa mana shu jajjigina nima deydim, bolachamizni xudo xolasa uylanish to'ylarida ham xizmat qilish, opam duolarini olish bizga ham nasib qilsin. Inshaalloh, inshaalloh. Rahmat, rahmat. Sog' bo'linglar. Endi ijodga qaytamiz. Xalqimiz shubhasiz sizni Vodillik kelin filmi orqali yaxshi taniydi. 1984-yillarda suratga olingan bu. Undan so'ng yana qator-qator filmlarda rol ijro etdingiz. Masxaravoz, Yodgor, yana ko'plab qisqa metrajli filmlar ham bor orasida. Mana hozirgacha ijodingiz ko'z tegmasin. Telenovelalar deymizmi, seriallarda yaxshi-yaxshi obrazlarda gavdalanyapsiz. Nima kuch beradi sizga opa? Shu yoshlarga motivatsiya bo'lsin. Ularga ham kuch bersin, sizga kuch beradigan o'sha omillar. Avvalambor, har bir insonni hayotda o'zini to'g'ri topa olgan kasbi. Agar shu kasbingizda yaxshi ko'rsangiz, hamma narsaga vaqt ajrata olar ekansiz. To'g'ri, balki o'rtamiyondagi xalq 7-8 soat uxlasa, biz mana siz ham ijodkorsiz, ko'proq safarlarda yuramiz. 4,5 soat, 5 soatdagi uyq bilan yana ijodga sho'ng'uymiz. Kamina ham xuddi shu tarzda hayotimni o'tkazibman va shukr qilaman. Chunki hamma narsaga ulgurishga harakat qilishga mumkin qadar qo'l urganman va alhamdulillah shu narsaga erishibman. Aytganingizdek, hozir seriallarimiz bisyor, toki mana shu MyFi kanali orqali taxminan bilmadim 8 oychami Olovli yurak deb nomlangan 150 qismli serialimiz mana shu kanal orqali ketdi. Juda ko'p tomoshabin bu filmni kuzatishdi. Ko'cha-ko'yda yurganda ham sevinch taqdiri nima bo'ladi, unaqa bo'ladi, juda ko'p savollar bilan yog'dirishdi va xursand bo'ldim. Shukrki, xalq kuzatyapti. Demak, yomon film chiqmagan durki,
shuncha xalq ko'rib va yana shunaqa savollar bilan to'ldirib tashlayapti. Endi badiiy filmlarimiz afsuski hozir biroz shaxsan manga taalluqli kamroq. Eng katta shu qilingan ishlardan biri Ilhaq filmida har holda o'sha Tohir Saidov va turmush o'rtoqlarini raisi ayolini ijro etdim. Undan so'ng faqat ikkita shu badiiy filmga kino sinovlarini topshirib qo'ydim bugungi kunda. Hozircha xabarlar yo'q. Inshaalloh mana shu kirib kelayotgan yangi yilda zor yaxshi xabarlar eshitib qolsam. Lekin bilasizmi, anam sportsmen har doim treningovkada bo'lishi shart. Ya'ni men demoqchimanki, biz hozirgi ishlayotgan seriallar, otalar so'zi, novellalar bu shaxsan men uchun bir trenajda, har doim siz o'zingizda ishlaysiz, salbiymi, ijobiymi, komik rolga nobodo qo'l urib qolasizmi, har holda rus tilida olganda ti forma. Shuning uchun shundoq ekan, yaxshi asar bo'lsa, shu narsaga o'qib chiqib keyin qo'l urib olaman va alhamdulillah mana hozirgi bir nechta telekanallar orqali filmlarimiz namoyish etilmoqda. Qanaqa rollarni rad etasiz? O'xshash, orqamda, ortimda ijro etilgan o'sha rollarim, bunaqa rolim bor edi, o'xshash. Bugungi kunda har holda o'sha yarim asr yashab qo'yganingizdan keyin u narsa sizga balki u davrda sizga qiziqarliroq bo'lgandir, lekin bugungi kunda u qahramonning yuki yo'q. Unaqa dardi yo'q. Barmi bir narsaga ishlanib qolinadi, aktrisa ilinadi. Balki mana boshidan oxirgacha o'qib chiqishingiz mumkindi, lekin ichida bitta mazza qilib ijro etadigan bitta qotda bizning tilimizda epizod bo'ladi. O'sha epizod uchun ham ilinaman. Yoki gap aytdi, aksi bo'ladi. Shuning uchun hozir aytaman, sanog'i ko'p, endi bu yog'iga sifatiga qarab ish qilishimiz kerak. O'zi hozirgi paytda rad qilyapsizmi shunaqa rollar chiqyaptimi, bormi? Bor, chiqyapti. Ssenariyani o'qib chiqqandan keyin juda sayoz ssenariylarimiz ham yo'q emas. Keyin eng yomon ko'rgan narsam vaqt kesasini asabimga ham tegadi. Kechqurun masalan soat 10 da qo'ng'iroq qilishadi. Bugun payshanba bo'lsa, opa, shanba kuni sizni syomkaga chaqiramiz. Nima? Qanaqa syomka? Bu serial. Ne chiqsamli? А масалан 90 қисмли. Э? Қачон ишлан бошладинглар? Ла-ла-ла-ла-ла. Йо, болажон, яки йо-йо-йо кем дейман. Бунақа нарсаларни жомон кўриман. Жа бўлмаса, энг камида 2 ҳафта, ўрта миёнда 1 ой. Уни ўқиб чиқасиз, уни имижини ўйлайсан. Рол устида ҳар ҳолда изланишда бўлади ижодкор. Бу нимаси? Санга бугун кечқурун кун тугаганда мурожаат қилишади. Бу демак 1 кун қолади. Кейин ким қанақа услубда ишлайди? Men harakat qilaman 99.9% bilan ijro etgan qahramonim libosini boshqa u boshqa personajga olib kirtirmaslikka. Chunki u yoqda mastura, uni dardi, uni yuki qolib ketadi. Hozir tomoshabinlarimizda savol tug'ilishi mumkin. Ya, opa, o'z kiyinasizmi? O'zbek filmida kiyim bilan ta'minlab berishadi. Ya'ni badiiy filmlarda boshingizdan oyoq kiyimingizgacha hamma narsalar tayyor. Hozirgi xususiy filmda afsuski o'zingiz o'sha libosingizni olib kiritirasiz, taqinchoq, aksessuar degandek. Va uni qanaqa qilib hozir kiygan qahramonimdagi kiyimi men bir haftadan keyin boshqa qahramonimga yukla olaman? Yo'q. U kiyimlarim garderobda osilib turadi-da, men har ko'rganimda salbiy qahramon bo'lsa, seskinib o'taman, chunki undan bir qanaqadir sovuq narsa keladi-da. Yoki aksincha, ana darkash, ezilgan bo'lsa, o'sha ko'li, o'sha voqea, o'shani taqdiri, hayotini eslatadi. Shuning uchun bilmadim, kimdir rejissyorlar yana masalan assistent rejissyor aytadi. Opa, kimlaringiz ko'p-ku, hech narsa bo'lmaydi. Olib kelvering, tomoshabinlar unutib yuborgan deydi. O'zingiz uchun yo'q, yo'q, tomoshabinni aldab bo'lmaydi. Biz o'zimizni o'zimiz aldashimiz mumkin. Shundoq ekan, albatta o'zimiz imij qilamiz. Kim qanaqa, lekin men o'zim yarataman. E'tiborli bo'lish kerak-da albatta. Hozir biroz avval aytdingiz, aktyor hamisha formada bo'lish kerak deb. Menimcha bu formada bo'lish uchun ham bu formani ushlab turadigan, doim aktyorni charxlaydigan dargohlardan biri bu teatr. Adashmasam 15 yilga yaqin vaqt davomida teatrda ishlagansiz, mehnat qilgansiz. Nimadir bo'ldi, sabab ketgansiz. Hozir ham chaqirib turishadimi? Ra'noxon, mana shu rol sizga tushadi.
o'ynab bera olasizmi deb shunaqa takliflar bo'ladimi? Yoki sog'inasizmi o'zingizni ham teatrda? Alhamdulillah, biroz yilda adashdingiz. Anvarbek 12 yil ishladim teatrda. Qonuniy nafaqaga chiqaman. Trudovoy knijkamni ola ketganman. Chunki bu yerda farzandli bo'ldim, ketidan yana farzand tug'ildi. Va kichkinalarim bilan band bo'lib qoldim. 5 yil tanaffusdan keyin shu katta filmlarim meni qaytargan Erkatoy film, Rustam Sadiyev filmi bilan qaytdim. Endi har gal teatrga borar ekanman, alhamdulillah kollektivim bilan juda yaxshiman. Administratsiya, direktor, bosh rejissyorimiz Olim aka teatrimizdagi bir oxirgi matalab to'qnashganimizda ham Ranoxon keling, men aynan sizga moslashtirib pyesa tanlayman. Spektakl ustida ishlaylik, chunki Olim aka bilan bitta spektaklda ishlaganman. Juda ham yaxshi ustoz, yaxshi kasb ustasi. Umrlar uzoq bo'lsin, juda ham ana olijanob inson, har taraflama ijodkori tushunadigan inson. Farzanding qanaqa, oilang tinchmi, g'amxo'rlik qiladigan ijodkorlardan biri-da. Shundoq ekan, menga Olim aka hurmat qilganingiz uchun, taklif qilganingiz uchun rahmat. Endi yana biroz katta bo'lib olishsin. Niyatim bor, inshaalloh har holda ancha katta bo'lib olishdi. Uzoq bilan shu 2 yildan keyin olishsa agar teatrga qaytmoqchiman. Ko'rsatuvimiz avvalida sevimli filmlarimizdan biri haqida, ya'ni qish mavsumi kelgandan keyin qishbob, yangi yilbob filmlar namoyishi ko'payadi-ku mana. Uyda yolg'iz. Misol uchun keyin ishdagi ishq filmi qarang, hozir ham qo'ysa 10 martasi 10 marta ko'rib beramiz shu filmni. Gapirmang, uni u yerdagi aktyorlar ijro etilgan sahnalar. Shedevr deydi-yu. Xuddi mana shunaqa filmlar sirasiga kiradi bu filmlar. Men so'ramoqchi bo'lgan, mana shu film boshqatdan ishlansa, ya'ni boshqatdan suratga olinish g'oyasi paydo bo'lsa, ishdagi ishqda qaysi rol sizga mos tushar deb o'ylaysiz? Ishonasizmi? Mana shu hozir gapiryapsiz-ku. Qalbimdagi ana shu bir paytlari turmush o'rtog'imga gapirgan gapimni siz hozir qaytaryapsiz. Qanday edi bizda ham shunaqa ssenarist bo'lsa-da, mana yoshimga moslashtirib shunaqa asar yaratilsa, ijro etgan bo'lardim shu qahramonni. Endi o'zbeklashtirilgan variantda tabiiy hol, lekin sevgi bu deyishadi, sevgi yosh tanlamas. Shundoq ekan bizda mana hozir seriallardan badiiy filmda olinsak albatta yo'nalish sevgi yo'nalishi yosh qahramonlar deylik 18 22 23 nimaga yo'q deylik bizi yoshimizdagi bir paytlari hind filmi bor edi hech qachon alvido dema adashmasam Pretsedentda bilan Shohruxxon shunaqa chiroyli ijro etganda o'sha pretsedentdagi tovush bir paytlari bergandim Endi o'sha qahramonlarning yoshi ham taxminan 40 yoshga borib qolgan. Lekin o'sha yerdagi dard, o'sha yerdagi yechim to'g'ri shu tomoshabin shu holatda kimdir shu holatda bo'lib qanaqa yechimini topa olmayotgan insonlarga juda ham namunali kerakli narsa. Va o'ylaymanki, dramaturglar to'g'ri hozir juda ko'p yoshlarimiz iste'dodli farzandlarimiz hozir yetishib, mana chiroyli asarlarga qo'l urishgan. Iltimos, mana shunaqa yo'nalishda ham olinglar, chunki mana nazarimda bu har doim bo'lgan, bo'ladi ham dolzarb mavzulardan biri. Sog' bo'ling opa, ishlaringizga, ijodingizga omad, oilangizga baraka. Mana o'tgan yil ham siz uchun quvonchli voqeilik bilan yakuniga yetgandi. Bu yil ham ko'stemasin, 2023 yil ham ijodiy baraka yili bo'ldi. Oiladagi quvonchli voqealar mana Farruxbek tug'ilibdi. Har yil shunaqa bo'lsin. Ilohimiy. O'zingizga, oilangizga ko'z tegmasin. Rahmat, rahmat. Akamlarga mani nomimni alohida salomlarim. Albatta yetkazaman. Omon bo'linglar. Ko'z tegmasin. Chiroyli anu Twix palochka bo'libsizlar.